3 million so'mga barcha bonuslarni o'z ichiga olgan holda 65 talik gaz balon установка qilib beramiz. Original jihozlari bilan programma, прошивка, motor, коробка, пульт заводящий, tablosiga suv datchik, barcha bonuslari ichida. 65 talik gaz balonni esingizda bo'lsa, 3 million 200 ga qo'yayotgan edik. Endi bu narxda qo'yilmaydi, 3 million so'mga qo'yiladi. 65 talik gaz balonni maksimal darajada установка qilib berildi, ichkariga o'rnatilib, old qismida o'zgarish bo'ldimi degan joyga o'zgarish bo'lgani yo'q. Old qismiga qo'yilgan jihozlarimiz blogi qo'yilgan Stak Gofas 2 original Polsha miya установка qilindi. Original высокоскоростной Adax форсунка lari, original Nordic reduktorlar bilan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin, do'stlar. Bu aksiyamizdan foydalanish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Obunachilarimiz uchungina amal qiladi. Sizda Tracker 2 bo'lsa ham shu narxda установка qilib beramiz.